Ulug'nor xalqimizga 5 yildan buyon xizmat ko'rsatib kelayotgan Ulug'norda yagona bo'lgan Yulduz kafesiga tashrif buyurdik. Yulduz kafemiz boshqa kafelardan o'ziga xos dizayni va sifati bilan ajralib turadi. Eng muhimi, sifat narxdan ustun. Bizning kafemizda tug'ilgan kun, banket, ko'ngilochar tadbirlarni o'tkazish uchun sharoitlarimiz mavjud. Ayniqsa shirinliklarni aytmaysizmi? Shaharning shirinligi baribir boshqachada. Hozir sizlar bilan lavashga baho beramiz. Mazasiga gap yo'q. Zakazimiz nima bo'ldi? IO. O, bu yerda qizlik xot-doglarimiz ham bor. Go'zal va latofatli qizlarimiz uchun fotozonalarimiz mavjud. Tushunmaganlar uchun mana shu yerda rasmga tushsanglar bo'laveradi. Bitta sirini aytib o'taman. O'quvchilari bilan kelgan o'qituvchilarga bonuslarimiz bor. Eng muhimi, bizda tuman markazi bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz mutlaqo bepul. Bizning manzil Hilol supermarketini oldida joylashgan.